Короче, hoji akalar, mana bu texnikani qaranglar. Mana shu мощный texnikalar kelgan bizaga. Траншея копатель, ковшli и вилочный. Ну, короче, xohlasanglar buni ham, buni ham qo'shib, yoniga mana buni ham qo'shib sotib olsanglar bo'ladi. Hozir ishlatib ko'rsataman. Чёткий narsa вообще bo'yicha. Shunaqa mazza qilib haydaydigan narsa endi. Hozir ko'rsataman va tanishtiraman. Ichini qaranglar, buni ichini kayfligini. O'zi keyingi. Voy. Voy. Voy, voy. Hayt. Eshikni yopamiz. Yaxshi yopildimi? Kalitni mana bu yerga tiqamiz. Oh, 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 yondi mana. Texnikani qaranglar, kayfligini. Mana bu ruli, mana bu ruli. Orqa, oldi, aylanish, поворот, mavorot hammasi shu yerda. Mana bu tushadi, qaranglar. Hop. Mana. Lekin qarasanglar qamoqxonaga o'xshaydi. Mana bulardan oynasi ochiladi, mana. Hamma narsa shu защита uchun qo'yilgan narsalar-da bular. Короче, mana bu yerdan uni yoqamiz, mana buni o'chiramiz. Mana buni nima qiluvdim? Ha. Ana. O! O! И полный вперед. Mana qaranglar, gazni qaranglar. Opa. Американский texnika, lekin Chexiyada ishlab chiqarilgan. Turgan joyida aylanamiz. Mana buni orqaga tortib, mana buni oldiga. Hoppa. Qarang aylanishi. Hoppa. Buni oldiga ham ko'tariladi. Orqaga haydab turasizlar, bitta bossanglar mana oldi ko'tariladi. Mototsikl haydaydiganlar qila oladi bu ishni faqat. Nafaqat mototsikl, men даже mana bunaqa погрузчик larni ham oldini ko'tarib yuboraman. Mana bitta mana shu yerga qo'yish kerak texnikani, to'g'rimi? Mana bunaqa qilib, mana bunaqa qilib o'tirmaysizlar. Bundoq aylanadi joyida. Bo'ldi. Keyin mana buni bundoq tushiramiz. Kovushni ozgina ko'taramiz. Bundoq o'chiriladi. Mana bu qilib ko'tariladi. Eshik avtomatik ochiladi. Avtomatik доводчик lari bor. O'zi ochadi, o'zi yopadi. Ja unchalik emas endi, lekin yopishi aniq. Короче, mana shunaqa texnika mana. Вообще мощный. Agar kimdir mana shunaqa texnikalar qiziqtirsa, bemalol aloqaga chiqib, pastdagi nomeriga telefon qilsanglar, narxini ham aytamiz. Narxini shundoq aytaman, narxi. Narxi nechi pul edi? 65 mingmi? Yo'q, 75 ming emasmidi? Yo'q. O'zi 65 ming, kovushi bilan 70 mingmi shunaqa. Короче, telefon qilaveringlar agar qiziq bo'lsa texnika. Amerikaniki, если что.